Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli a'zolari va kanallarimiz kuzatuvchilari. Bugungi sotuvga chiqqan hovli joyimiz Urganchda, eski mashin bozoriga yaqin yerda joylashgan, Nonvoychilar ko'chasida ekan. Ikki qavatli hovli joyimiz bilan tanishib o'tamiz. Bu yerda, bilasizlar, gaz, свет, suvdan muammosi yo'q, transportlardan muammo yo'q. Yo'l sal yurib chiqsangizlar, azizlar, 18 marshruti o'tib turibdi, 12, 18 marshrutlari. Shu xonadonimiz bilan tanishib o'tamiz, azizlar. Ko'rib turganingizdek, fasadlari suvoq holatida, gaz счётчик lari qo'yilgan, suv, свет dan ham muammosi yo'q. Azizlar, bu yerlar стяжка bo'lgan, ступенька lar qilingan, demir eshiklar qo'yilgan, aynalar 100% akfa ramlaridan ham, козырёк lar ham qilingan. Ajoyib место da ekan. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Bizda dokumentlarni ham muammosi yo'q, фундамент, подушка lar ham baland etib qo'yganlar, цоколь lari pishgan kirishdan to'rt qator o'rilgan, azizlar. Bismillah deb kiramiz. Girish eshiklari yorma eshiklardan. Kirgandan dalan qismimiz bo'ladi. Eni 3,30, uzunasi bir 8 metrlar bor. Hurmatli vatandoshlar, oyoq tiylari yog'och pol qilingan, devorlar шпаклёвка holatida ekan. O'ng tarafimiz esa лестница joylashgan, ikkinchi chiqadigan лестница mizni ham chiroyli qilib laklab qo'ydilar. Chap tarafimiz esa profil registrlari o'rnatilgan, раковина lar qo'yilgan, kafellar ham qilingan. Endi suv gap turib turgan, напор ni umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu yerda elektrika avtomatlar ham qo'yilgan. Bo'lmasa bu yerda televizor место lar, internetdan ham muammosi yo'q ekan, Wi-Fi bor, ishlab turibdi. Лестница miz endi esa mebel juda qo'yish uchun sharoitlari bor, bu yerlar plastiklar bilan qoplangan. Chap tarafimizda birinchi zal qismi bo'ladi. Eshiklar MDF eshiklar, birimiz 3,10, bir 7,30 размер larda tushgan. Qoladigan vajlari xonadonimizda parda, konditsioner, kir mashin, gaz plita, кухонный qoladi. Qolgan olib ketadiganlar. Oyoq tiklari pol bo'lgan, devorlar chiroyli qilib, yana fon qilganlar. Bu yerda televizor zonasi, rozetka joylari ham bor, hech tomondan bir kamchiligi yo'q, azizlar. Joyimizni dokumentlarim 100% tayyor, to'g'ri оформление bo'ladi. Narxini videoni oxirida aytib o'taman. Bu yerimiz oshxonamiz. Oshxonamiz ham eni 3,30, uzunasi 4 metrlar bor, fartuqlar qilingan, кухонный mebellar, gaz plita, kir mashina qoladi, qolgan ketadi. Hamda санузел qismi. Chapimizda esa спальный si, birimiz 3,10, bir 4 metrlar bor. Bu ham devorlar fon qilganlar, azizlar, profil registrlari bor, aynalar plastik ramlardan. Ajoyib xonadon ekan, narxi ham arzon narxda, azizlar, 600 million so'm aytilib turibdi. Aytib o'tamiz, narxi 600 million so'm. Bu yerimiz санузел, oyoq tillari кафельный. O'ng tarafida demir котёл lar qo'yilgan, piramida котёл lari, registrlar bor, aristonlar qo'yilgan, потолок lar plastik, suv, свет, gazidan muammosi yo'q. Bu tarafi bog' qismi bo'ladi, eshiklari plastik ramlardan, setka eshiklar ham qo'yilgan ekan, azizlar. Oyoq tillari ko'rib turasiz, круговой стяжка bo'lgan, зеленый zonasi bor, yozgi hojatxonasi ham ega. O'rtacha kattalikda, bog' qismi ham kichkina emas. Ikkinchi этаж bilan tanishib o'tamiz endi. Zo'r, ajoyib место da joylashgan ekan, o'tirma xo'jaliklarni yonida. Narxi 600 million so'm, hurmatli vatandoshlar. Kimlardir to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib, kelib ustida savdolashib qolaversizlar. Videomizga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin, hurmatli vatandoshlar. Sizlarga iloji boricha shunday arzon narxdagi xonadonlarni taqdim qilaveramiz. Ikkinchi этаж dan chiqib keldik. Bu yerda спальный, bu ham спальный, buyergisi zali. Bu yerda спальный qilib qo'yibdi ekanlar. Birinchi chetdan boraveramiz ko'rsatib, oyoq tiylari pol. Yerimiz zal o'zi, спальный qilib qo'yibdi ekanlar. Eni 3,10, uzunasi 6 metrlar bor. Devorlar натурный fonda. Bu yerga televizor ham o'rnatib qo'yibdilar. Потолок larimiz chetlari gipsokarbon bilan qoplangan. Sizlar chiroyli qilib oqlab, водомысл ko'rib qo'yibdilar. Gaz, свет, suvlar muammosiz, transportlar ham, bog'cha, maktablar ham ba'zida hovlimizga yaqin atrofida. Yon atrofida hamma удобство lar bor. Magazin deysizmi, bog'cha, maktab, transportlar ham o'tib turibdi. Eski mashin bozoriga ham yaqin. Bu yerimiz спальный, uzunasi 5 metrlar bor, eni 3,10 размер da tushgan. Oynamiz plastik tagida registrlar o'rnatilgan. Bu yoqda спальный si bu yeri. Bu. Bu ham o'rtacha kattalikda oyoq tiyilari pol. Bu yerda котёл imiz расширительный baki, registrlar qo'yilgan, aynalar plastik ramlaridan. Bu yerda yana televizor zonasi, har bir xonamizda televizor o'rnatgan ekanlar. Hurmatli obunachilar, vatandoshlar, hovli joyimizni joylashgan место sini eslatib o'tsak, Urganchdagi eski mashin bozorining yaqin yerida, Novvoychilar ko'chasida ikki qavatli hovli joy bilan tanishib o'tdik. Narxi 600 million so'm ekan, azizlar. Bittadan bahasi dedilar egasi. Shundan ham kelsangizlar, ustida bir narsa qarab qaytarishingiz mumkin. Ajoyib xonadon, kvadrat metr 170 kvadrat metrlar bor. Lokatsiyasi ajoyib место da joylashgan. Dokumentdan muammosi yo'q, to'g'ri оформление bo'ladi. Agar, hurmatli vatandoshlar, kanallarimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videomizga yangi tarqalishini sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxdagi xonadonlarni taqdim qilaveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha qolamiz.